Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Samsung kompaniyasi o'zi va'da qilgandek, 23-sentyabr kuni Galaxy S20 Fan Edition smartfonni namoyishini o'tkazdi. Bu, ko'pchilik oldin Galaxy S20 Lite model tarzida chiqishini kutgan muxlislarga bag'ishlangan qurilmadir. Bugungi videoda ushbu smartfonning texnik xususiyatlari va narx haqida ma'lumot beramiz. Videonu başlaştan aldın, video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Ushbu smartfon mohiyatiga ko'ra Samsung Galaxy S20 turkumining yengillashtirilgan versiyasi bo'lib, ulardagi ko'pgina funksiyalarni saqlab qolgan, ammo arzon smartfondir. Galaxy S20 Fan Edition 8 diagonaliga 6.5 dyumlik Super AMOLED display bilan jihozlangan. Uning ekrani Full HD Plus formatida tasvir uzatadi. Kadr yangilanish chastotasi esa 120 Hz ga teng. Selfilar uchun 32 megapiksellik kamera displeyning tepa qismi o'rtasiga tuynukka joylangan. Samsung bu mahsulotni 2 xil talqinda chiqargan va ular o'zaro protsessorga ko'ra farqlanadi. Smartfonning 5G versiyasiga Snapdragon 865 chipseti o'rnatilgan bo'lsa, nisbatan arzonroq talqinda kompaniya o'zining Exynos 990 protsessorini qo'llagan. Har ikkala holatda ham tezkor xotira 6 GB'lik, doimiy xotira esa 128 va 256 GB'lik variantlarda taklif etiladi. Shuningdek, unda 1 TB'gacha hajmli microSD xotira kartasi uchun uyacha mavjud. Mazkur smartfon 2 nano SIM kartasini qo'llab-quvvatlaydi. Akkumulyatorning to'p sig'imi 4500 mAh. Xuddi Galaxy S20 Plus flagmandagi kabi, garchi u 25 wattlik tezkor quvvatlana olsa-da, qadog'ida zaryadchik 15 wattlik tezkor quvvatlashga qodir. Shuningdek, Galaxy S20 Fan Edition simsiz quvvatlana oladi va Fast Wireless Charging 2 standartiga mos CoverShare tezkor zaryadlash funksiyasiga ega, ya'ni boshqa gadjetlarga quvvat uzatadi. Galaxy S20 Fan Edition bosh kamerasidagi 12 megapiksellik asosiy datchik optik barqarorlashtirish xossasiga ega. Ikkinchi modul esa Galaxy S20 modelidagi singari 12 megapiksellik bo'lib, keng burchakli obyektiv bilan birlashgan. Bundan tashqari unda 8 megapiksellik 3-chi sensor teleobyektivga ega. U 3 karralik optik va 30 karralik raqamli zoomni qo'llab-quvvatlaydi, lekin 8K video yozishga qodir emas. Galaxy S20 Fan Edition akselerometr, barometr, giroskop, geomagnit sensori Hall datchigiga yaqinlashuv va yoritilganlik datchiklari bilan ta'minlangan. Ulardan tashqari Wi-Fi 802, Bluetooth 5, USB Type-C, NFC, GPS, Galileo, GLONASS va Beidou kabi aloqa interfeyslarini qo'llab-quvvatlaydi. Arzonlashtirilgan flagmanda ham ekran osti barmoq izi skaneri, AKG sozlamasi va Dolby audio texnologiyasiga ega stereodinamiklar mavjud. Kompaniya uning korpusini IP68 standartiga ko'ra suvdan himoyalagan. Android 10 tizimli bu smartfonning 6 xil rangdagi korpusi tomonlari o'zaro 74:5 1.59:8 qalinligi 8.4 mm va 190 gramlik vaznga ega. Samsung bu mahsulotning 128 GB ichki xotirali 5G versiyasini AQShda $700 boshlab sotmoqchi. Yevropa bozorida uning xuddi shunday xotirali biroq 4G talqini 630 Eurodan boshlanuvchi narxda yetkazib beriladi. Galaxy S20 Fan Edition ochiq savdoga 2 oktyabrdan chiqariladi. Shungacha ayrim mamlakatlarda turli sanalarda oldindan buyurtmalar olinadi. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.